Assalomu alaykum, hurmatli ilohiy ayol kursida o'qiyotgan gruppadoshlarim, ilohiy ayollar, qizlar jonlar, ayollar jonlar. Sizlarni hammalaringni juda ham yaxshi ko'raman. Asosan ustozim Taliya Xalabaga men o'zimni boshqacha bir niyatlarimni aytmoqchi edim. Ustoz, men siz bilan iyul oyini oxiridan beri birgaman. 3-4 oydan beri ketma-ket kursingizda o'qib, men sizning energiyangizga ulanib oldim. Birinchi tabib 4-ta tugatdim, Izabilya 5-ni tugatdim. Hozir mana bu hafta ilohiy ayol tugaydi. Men 3 oy, 4 oy ketma-ket sizning kursingizda o'qiyotganim uchun men tinimsiz siz bilan energiyangizga bog'lanib turibman. 21 kunda dasturlanadi deysiz-ku, ammo mendan 4 oyda dasturlanib joylashib kallaga natijalar paqa-paqa otilib ketyapti. O'tgan kuni iPhone 8 Plus oldim. Keyin mana shu joyda qidirib o'tdim, chunki eshitib qoldim, mana shu Lamer plyajini bitta joyida, mana toshli joyida tepa patok ulangan joy bor ekan, bu yoqqa kelgan odamlar agar 1 soat uxlasa 8-9 soatlik uyquni olar ekanda, odamlarda shunaqa energiya bo'lar ekan. Xuddi shu narsa bo'ldi. Keyin ham mana shu joyda eshitganimdan keyin qidirdim-da, endi ertadan keyin Toshkentga qaytaman, keyin topolmadim deb kecha keyin avtobus yo'nalishi o'zgarib qoldi. Juma kuni Dubayda dam olish kuni ekan-da, o'shancha reys o'zgarib qoldi, sizlar boshqa avtobusga chiqinglar dedi. Men keyin xafa bo'ldim, endi yana vaqtim ketib qoladi, dengizga chiqa olmay qolamanmi desam, keyingi avtobus meni xuddi shu joyga olib keldi. Mayli, nima joy bo'lsa ham deb shundoq kelganim bilan bu yoqda Row Hotel, bu yoqda mana bu toshli joylar xuddi o'sha joy ekan. Qanaqadir men ilohiy ayolga aylandim deb o'ylayman. O'ylagan narsalarim og'zimdan chiqqan narsa, hatto miyamda o'ylagan narsamni men uzoq bilan 3-4 kunda real hayotda ko'ryapman. Hozir Instagramda men o'zimni blogerlik saytimni ochdim. Siz bergan energiyalar bilan, siz bergan bilimlar bilan, xuddiki mani mana shu 3 oy 4 oyda mani boshimga bir xurjin bilimni shundoq qo'yib qo'ygansiz-da, katta. Men endi o'yladim, menda juda ham 3 xil yo'nalishda katta bilimlarim bor. Men bemalol o'zimni onlayn maktabimni ochib, o'sha blogerlik saytimda bemalol o'zimni mijozlarimni topib ishlashim mumkin. Hozirdan iltimos hali gruppaga tashlayman, mani Instagram profilimni bir tekshiringlar. Bir kunda 100-150 ta podpischi ko'payib ketdi. Juda ham katta pozitivdaman, juda ham katta natijalarga erishibman, juda ham xursandman. Mana latofat bilan ikkalamiz kelishib kecha uchrashdik. Mana bu dengiz energiyalarini olyapmiz 2 kundan beri ertalabdan kelib, suv juda ham yoqimli. Yana o'tlab ketdim. Sessiyani anaqaga qaytamiz yana. Ildiziga qaytamiz yana. Ustozjon, dunyo turguncha turing. Men sizni juda ham beminnat, shartsiz yaxshi ko'raman. Men sizni tushimda ham ko'rganman. Hammasi uchun katta rahmat, sizdan minnatdorman. Ilohim, sizni donig'ingiz 7 iqlimga taralsin. Bizani ham nomimizni xursand bo'lib, bizdan faxrlanib odamlarga aytib yurish ilohim bizaga ham nasib etsin. Mana shu shogirdim mana menda o'qigan deng, biza ham zo'r-zo'r natijalarga erishib yuraylik. Men hayotimdagi katta o'zgarishlardan juda ham xursandman. Mana bir oydirki Dubayda mazza qilib dam olyapman, bu yog'i psixologiya kurslarida o'qiyapman. Bu bomba natija men uchun, masalan, bomba natija. O'shaning uchun ustozjon, men sizni katta juda ham yaxshi ko'raman, sizni o'qib qolaman. Eson omon yetib kelinglar Turkiyadan. Yangi yilda siz bilan diydor ko'rish nasib etsin va keyingi retritlarda yana biz ham Turkiyaga siz bilan borish nasib etsin. Hammalaringni yaxshi ko'raman. Ustozjon, katta rahmat, sizni juda ham yaxshi ko'raman. Ha, Feruza kuratora, Munisa, Asalim, sizlarni ham yaxshi ko'raman. Sizlar ham mana hozir qayerda bo'lsak ham bizani yuragimizda sizlar, qalbimizda sizlar, sizlar ham biza bilan dam olasizlar, aylanasizlar. Katta rahmat, sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. Katta rahmat.